Xo'sh, mana hurmatli do'stlar, endi Qiziriq jahon mol bozori tovuq parranda bozorini ham syomkasini boshlaymiz. Bu yerda tovuq, xuruz, dakan, induk, quyon, kaptar, qanday parranda, g'oz, o'rdak deysizmi, qanday parranda turlari bo'lsa, hammasini narxlari, tartiblari, uy raqamlari bo'lsa, raqamlari bilan syomka davomida ko'rsatib o'tib ketamiz do'stlar. Biz videoni boshladik. Albatta kanalimizda yangilar, obuna bo'lasiz va videolarga like bosishni unutmaysizlar. Brahma tavuqlar ham bor ekan. Hammasini chiqaramiz. Xo'sh, mana dakan tavuqlar, xo'rozam bu? Makyon ya, makyonidan boshladik. Qanchadan deyapsiz? 250 mingdan ikkalasi 500 ming aytilyapti. Shu yilga necha oylik? O'tgan yilga, o'tgan yil bahorga mana dakan tavuqlar. Tuxumga kirganmi yo'qmi? Savdosi qancha bo'ldi? 200 mingdan mana savdosi bo'ldi. Agar uyingizda yana bo'lsa, telefon raqam berishingiz mumkin. Yozing. Ayting raqamni. 90lik 411 411 47 43 47 akamizga bog'lanasizlar. Dakan tavuqlar. Xo'roz ham bormi? Xo'roz ham. Xo'roz ham bor. Qayerdan? Sherobod akamizdan. Sheroboddan ekan akalarimiz. Xo'sh, mana dakan mokyoni, mokyonlardan yana boshladi. Qanchadan baho qo'yilyapti ular? Mana kattasi 250, ular 200 mingdan. Savdosi qancha bo'ldi? 150, 160dan bo'lyapti. Izi bormi? Izi bo'lsa telefon raqam ber. Yo'q. Yo'q, ha? Bo'ldi, mana shu bozorda sotiladi. Bu tovuq 80 ming, ha? Savdosi qancha bo'ldi? 80 ming. 100 ming dakan tovuq tuxumga kirganmi? Mana shu tuxumga kirgan 1 yillik o'tgan yilgani. Makyoni mana 100 150 ming. Xo'roz 500 ming. Xo'rozi 500 ming qanday zot? 450 ta. Qanday zot? Chisti Koreya. Chisti Koreya. Tovuqlari bor-ku. Ular nima? Vietnam, chatish aralashma. Ha, chatishmalar. A, bular tuxumga kirganmi? Ikkalasi ham tuxumga kirgan. Xo'roz bir tulak. Aha, o'tgan yilga. Kengishroq olinglar, bu internetga chiqadi, YouTubega chiqadi, xudo xohlasa. Mana aka. Izi bormi bularni? Izi bormi? Bor, bor. Izi bo'lsa telefon raqam bering. Raqam bering, ha. Telefon raqamini bermas, yurdi. Sa bo'ldi. Tak, mana g'ozlarni ham. Narxlari? 200 savdosi. Qanchadan so'rashyapti? So'ragani yo'q, 200 mingdan 400 ming so'm mana shu g'ozlar. O'tgan yilgimi yo oldingi yil? Xullas, 2 yillik g'ozlar 400 ming so'm ikkalasi bir joyda. Narx aytilyapti, hali savdosi bo'lmadi. 500 ming so'm mana shu dakan xo'rozimiz narx qo'yilyapti. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. 200 ga bermadi. 200 ga bermadingiz. Qaysi zot bu? Koreysmi? Zotini ham? Ha, zotini bilmaydi akamiz mana. Aka, qanchadan deyapsiz? Ikkitasi. 50 mingdan o'ynaydi-ya bular. 50 mingdan mana o'yinchi kaptarlar juda chiroyli. Mana narxlari 50 mingdan deyapsiz, savdo bo'lyaptimi? Qanchadan bo'lyapti? 35 ming, 40 ming savdosi bo'lib turibdi. Ko'pmi bundan? Agar izi bo'lsa telefon raqam bering. 93lik 100 60-73 ha? 60-73 mana shu akamiz ismingiz? Nortay aka. Izi bor, mana shu qiziqqanlar, kaptarga parrandaga qiziqqanlar bemalol murojaat qilib narxlarini ham kelishilgan oldi olasiz. Manzilingiz qayerda? Sheroboddan akamiz. Bemalol telefon qilasizlar, mana shular 35 ming 40 mingdan hozirda savdosi bo'lib turibdi. Bular o'ynaydi, ha, konkretni. 100% o'ynaydi u kaftarlar. Va qanchadan sotilyapti? Mana bular. 120. Xo'sh, savdosi qancha bo'lyapti? Savdosi. Savdosi har xil 50 ham bo'ldi. 50 ham, 60 ham. Ularichi? Bu 270 ming para. 270. Bular nimami, urg'ochimi? Qo'rozi, ha, juda chiroyli ekan mana. Bo'ladi. Bular ham o'ynaydi-ya? Hammasi o'yinchi kaptarlar mana, qiziqqanlar. Ishqibozlari bo'lsa bemalol. Telefon raqam aytmaysizmi?
İzi yok ha? Ha? İzi var mı yani? İzi var, satılmaydı. Satılmaydı ha, böldü. Çubular var. Xoş, şimdi bana kıyonlar diyen boşlardık. 130 bin diyorsan. Sağ dost kança böldü? 70-80. Kanday zot bu? Velikanın bolası. Velikan, velikanın da bolası iken 70-80 bin zot bu. Narkı öptürdüm. Bana bunun için? 100 bin. Sağ dost kança böldü? Bu kan yok. Bu kan da zot. Velikanın da bolası. Bunlarım. Kızırık Cahom Ol Bozor'da, Paranda Bozor'daki narh, navlar, kıyon narhları. Bu ne için? Bu ne çöylik bu? 25 binden ne çöylik? Bir yarım oylik mi? 25 binden. Bu bana bolları bulan kıyon. Kança bu? Bollar mı? Bollar bunun özü kompleks otlar mı? Na, erkek. Erkek mi bu? Ha, bolları kançadan? 30 mingdan bolları. Bu çi? Kattası kança erkagi? 200. 200 ming. Qanday zot bu? Yana bola nechi pul bor? 50 ekan. Bu erkak ekan. Mana enasi, mana shu ekan. Enasi bilan qancha sotiladi komplekt? 400 ming so'm. Qaysi zot? Zot 50 ekan. Velikandi. Zot ekan mana. O'tqir qiyonlar. 180 mingdan. Bular urg'ochimi erkak? Urg'ochi bular ekan. Mana bollarchi 20 mingdan. Bular qanchadan savdo bo'ldi? Kattalari. Har xil. 120, 130. Shunday savdosi ham bo'libdi mana. Xo'sh, mana bir amma tog'larga keldik. Endi narxlari 200 mingdan. Qayerdiki? Sherobod mı? Sherobodda mana bir amma. Tog'lari 200 ming, xo'rozchi. Xo'rozi ham 200 ming. Savdosi qancha bo'lyapti? 120 mingdan. Ular tuxumga kirganmi? Yo'q, 120 dan so'rayapti-da, berilmayapti. Ha, shunday-da. Hozir bo'lib turgan savdosi 120 ga berilmayapti. Tuxumga kirganmi? Endi necha oylik bular? Birga kirganmi? Bahorga nimalarda cho'jalar. Mana endi xudo xolasa yaxshi to'ysa tuxumga kiradi. Farandaga qiziquvchilar, mana sizlar uchun maxsus video qilyapmiz. Agar izi ko'p bo'lsa telefon raqam bering. Telefon yo'q mana. Xo'sh, mana o'rdaklarni ham 100 ming so'mdan aytyaptilar. Savdosi 80 bo'ldi. 80 mingdan savdosi bo'ldi. Induklarchi? Bular 130 mingdan aka. O'tgan yilga 130 mingdan induklarni aytyaptilar. Agar izi ko'p bo'lsa telefon raqam bering. Bizdan berasan. Ayting. 90lik 295 40 36 akamiz bilan bog'lanasiz. Qayerdansiz? Denovdan ekanlar. Denovdagi obunachilarimiz albatta parandaga qiziqadiganlar akamizga bog'lanib. Tavuqlar ham bormi? Yo'q. Tavuq, o'rdak, induk. Yana nima bor? Hammasidan bor xullas. Gap yo'q. Mana shu akaga bog'lanasizlar. Ismingiz? Jasur. Jasur aka. Albatta qiziqqanlar mana shu raqamlarga bog'lanasizlar. 80. Xo'rozlar 80 mingdan, o'tgan yilga. O'tgan yilgi xo'rozlar 80 mingdan. Savdosi qancha bo'ldi? 65 ga yetgan. 65 deb beraman. 65, 70. To'g'rimi? 65, 70 ga mana shular berilmayapti mana. Bu xo'roz necha pul aka? 80 mana kök xo'rozlar, mana xo'roz hammasi 100 mingdan baho qo'yilyapti. Hozirda savdosi necha bo'ldi? Savdo bo'lmabdi-da. Endi xudo xolasa savdosi endi bo'ladi. Mana bir amma tavuqlarimiz 220 ming deyapsan? 25. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi qancha so'rashdi? 200 so'rashdi, bermadingiz. Tuxumga kirganmi? Yo'q, cho'ja. Cho'ja necha oylik? Bahorga? 225 dan. Mayda. Ha, bo'ldi. Bu bramalar sal kechroq tuxumga kiradi. O'zi asosan mana 200 mingdan berishmayapti. Mana yapon tavuqlarimizda 50 ming so'm aytilyapti. Hozirda 40 ming so'm savdosi bo'lib turgan ekan. O'rdaklarchi?
Bir 150 mingdan mana bu yerdakilar. Tak, mana tavuq bozorida ham syomka qilib chiqdik. Bu tavuq bozor begona emas, o'zim o'tgan yili bahorda cho'ja olib kelib sotganman ko'p marta. Shuning uchun qiziqqanlar uchun obunachilarimizga syomka qilib o'tib ketdik.